3 gün davomida Farg'ona shahridagi Neftchi professional futbol klubi Qoshdagi bolalar va o'smirlar futbol maktabi stadioni mezbonlik qilgan respublika turnirida poytaxtimiz Toshkent shahri va mamlakatimizning turli viloyatlaridan kelgan iqtidorli jamoalar ishtirok etishdi. Jismoniy imkoniyat cheklangan bo'lishiga qaramasdan, sportni hayotining mazmuniga aylantirgan iqtidorli futbolchilar orasida xalqaro bellashuvlarda munosib qatnashib, yaxshigina tajriba to'plagan ishtirokchilarning ham qatnashgani yoshlar uchun chinakamiga mahorat maktabi vazifasini o'tadi. Musobaqani yuqori saviyada o'tkazish uchun Farg'ona viloyati hokimligi, O'zbekiston Milliy Paralimpiya assotsiatsiyasi viloyat bo'limi, futbol assotsiatsiyasi hamda nogiron amputantlar futbolini rivojlantirish markazi tomonidan olib borilgan samarali harakatlar bellashuvda qatnashayotgan jamoalar uchun qulayliklar tug'dirdi. 6 ta jamoa o'rtasida o'tkazilgan uchrashuvda birinchi o'rin Toshkent shahrining Matonat jamoasiga nasib qildi. Andijon hamda Baynalminal futbolchilari esa 2 va 3 o'ringa sazovor bo'lishdi. Musobaqa yakunida o'tkazilgan taqdirlash marosimida so'z olganlar, bu kabi bellashuvlar imkoniyat cheklangan shaxslar o'rtasida sog'lom turmush tarzini ta'minlashga, sport ommaviyligini oshirishga xizmat qilishini ta'kidlashdi. Turnirda g'olib va sovrindorlikni qo'lga kiritgan jamoalarga kubok, diplom, medallar va esdalik sovg'alar taqdim etildi. Shuningdek, musobaqada faollik ko'rsatgan o'yinchilar va turnir ishtirokchilariga ham viloyat hokimligining mukofotlari topshirildi.